Zurron narsa kiygan, qo'liga tasbih olgan, shunaqangi odamlarni musulmon taqvodor shaxs deb bilamiz. To'g'ri? Musulmonni va taqvodor inson shuna qilib yuraladi. Bu to'g'ri gap yo'q. Lekin Luqmon hakim aytadilarki, bugun biror insonni ibodatiga aldanib qolmaginsan. Ya'ni namoz o'qiyapti-yu, shunga aldanib qolmaginsan. Chunki qanchasini siz ko'rdingiz, qanchasini men ko'rdim. To'g'rimi? Xuddi shundaylarni tagidan kelib chiqyapti. Hojakalarni ham ko'rdik. Namoz o'qiydiganini ham ko'rdik. Degan gap shundan kelib chiqyapti. Bu o'zi xatoga. Men buni doim qoralaganman o'zi. Bir qoraga xato qilsa, qorakalarni ko'rdik demaginsan. Primoy adresiga gapir deyman men. Bitta hojaga shaltoq, zinokor, haromxo'r, narkosh, aroqxo'r bo'lsa hojakalarni ham ko'rdik demagin. Iminni adresiga gapiring. Hojakami, shukrlar hojaga deb gapiring.